60.000 kilometr. Narxni qancha deyamiz? 13 deyamiz, kami bor. 13.000 kami bor. Xo'p, turganlaringizda 245-40-20 Malibu'nun özünü diskaçı, lekin 20'lik. Xo'p. Xo'p, kubrikleri yok ekan. Ko'rib turganlaringizda yana paralarni ular ham bir bu qilingan ekan, remont qilingan ekan. Endi oladigan odam bemalol tekshirib olaveradi. Bu bo'ltlarga ham kraskalari bor ekan. 12-yil Captiva'mız. Ko'rib turganlaringizdek izlari zo'r ekan. Hurmatli kanalimiz obunachilari va kanalimiz xo'p tomoshabinlari, siz bilan bizda. Do'stlar, Buxoro mashina bozoridan keyin o'tirib choy ichyapmiz. Xo'p, bugungi videomizni do'stlarim Captiva Malibu narxlarini chiqarib o'tishga harakat qilamiz. Captivamiz ikkita bor edi mana. Xo'p, Malibu 3-chi pozitsiya so'ragan obunachilarimiz, bugun Malibu 3-chi pozitsiya yaxshigina, xo'p, 3-ta 4-ta syomkasi, 4-ta 5-ta syomkasi bo'ldi. Do'stlar, bugun mashina bozoriga odam ko'p, lekin qanday desam, sotuv ja uncha zo'r emas. Odam lekin haddan ziyod ko'p chiqdi. Mashina ham juda ham ko'p chiqdi. Xo'p, do'stlar, ko'ringlar, kamchiliklari bo'lsa oldindan uzr. Hammalaringiz tanjonlar sog' bo'lsin, ishlaringizga omad. Kommentariyada yozib qoldiringlar kamchiliklarni, kelasi safar to'g'rilashga albatta harakat qilamiz. Bir boshdan hammasi yo'q qiladi, hech kim qolib ketmaydi. Hammaga omad. Malibu Captiva'lar qatorida birinchi mashinamiz, Malibu 3-chi pozitsiya, Malibu 1-ning 3-chi pozitsiyasi do'stlarim. 2013 yilda ekan. Kiming 13 yilga ekan do'stlarim. Ko'rib turibsizlar, kuzovini, kamchiliklari. Yo'q. Orqalari. Yon tomonlari. Protektorlari yaxshi ekan. Salon qismini ko'rsatamiz hozir. Xo'p, do'stlarim, salon qismini ko'rsatadigan bo'lsak, agar xo'p, o'rindig'ini boshqarish sistemasi, panel sideniyalari 1-2 ta panel sideniyasi bor ekan. Xo'p, kilometriga keladigan bo'lsak, 112.165 kilometr yurgan salon qismi. Do'stlar, chiqqonlari ham yomon emas ekan. 112.000 ta yurgan. Oldinini ochiyorsak, orqasidan salon qismini chiroyli qilib syomka qiladigan bo'lsak, do'stlarim. Xo'p, kubriklari yo'q ekan. Ko'rib turganlaringizda yana qo'ldan kelgancha endi do'stlar, endi o'zlaringiz baho berasizlar. Qo'ldan kelgancha syomka qilamiz do'stlarim. Balonlarni protektorlari ham yaxshi, diskalari shirinlanib ketmagan, yaxshi, yomon emas. Kitur propan motorga gaz ustanovka qilingan, propan gaz ustanovka qilingan, har birta injektorga oddiy gaz beradigandan. Xo'p, kuzovni detallariga keladigan bo'lsak, do'stlar, xo'p, tegilgan, bo'ltga ochilgan faralarni ular ham bir bu qilingan ekan, remont qilingan ekan. Endi oladigan odam bemalol tekshirib olaveradi. Bu bo'ltlarga ham kraskalari bor ekan. Xo'p. Bunisini ustini qisitishga qilib qo'yganlar. Oladigan odamlar bir bemalol MNRK'ning ustalarizni ketirib, mashinani tekshirib olaverasizlar. Orqasini ko'rsatadigan bo'lsak. Propan baloni zapaskasi. Orqa qismlari. Yomon emas. 3-chi pozitsiya. Aka, kelasizmi? Aka, mashina
Maşın 2013 yılı ekan, 3-chi pozitsiya, propan qo'yilgan. 112 000 km yuribdi. Xo'p, 15 000 so'rayapmiz. 15 000 so'ralyapti. Kuzovda pitno, rixtovka, kraskasi. Pitnosi? Ana bu yoqda ana shuna pitno bor. Bu tomoniga pitno. Zadiga kina, krilosiga ana shunda pitnosi bor. Zadni pit, passajirni tarafga, ha? Pitnosi bor. Qolgan hamma detallar radnoy. Xo'p. 15 000 bu aytilishi. Aytilishi. Kama bor. Barter variant. Barter bu raka variant, lekin qarzga yo'q. Qarzga yo'q. Telefon nomer raka? 94 74 74 74 74 0880 0880. Sizlar ikkinchi mashinamizga o'ting aka. Bismillahirrohmanirrohim do'stlar. İkinci maşınımıza Malibu ikinci pozisiye kara svetteki dostlarım. Monitoram koyulgan. Monitoram koyulgan. Xo'p, dostlar, ko'rib turganlaringizda 245-40-20 Malibu'nun özünü diskatsiya, lekin 20'lik. Xo'p, deganlaringizda. Maşınlarni oynasida kamchiliklar yo'q ekan. Arka tomonda. LTZ. LTZ. Qo'yibdilar yo, lekin ikkinchi pozitsiya. Xo'p, da, shu vaqt orqasini ko'rib olaylik. Mashinani polirovka. Mashinani polirovka qilib chiqdilar. Polirovka qilib chiqdilar, metan. Metan qo'yilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Zapaska. Zapaska tushgan 1-2-3 marta tushgan. Lekin orqalari ko'rib turganlaringizda ana o'zini germetikasiga, o'zini shoflariga turibdi. Bismillahirrohmanirrohim. Salon qismi do'stlar, ko'rib turganlaringizda ikkinchi pozitsiya mexanik korobka bo'lishiga qaramasdan monitorini 3-chi pozitsiyaniga almashtirgan ekanlar. 3-chi pozitsiyaniga almashtirgan ekanlar. Hozir motorxonasini ham ko'rsatamiz do'stlarim. Lekin ballonchalar vashi yarasha ekanda 20 diskiga, 20 Malibu'ga. Ruliga 2 koja qilgan ekanlar. 2 koja zo'r chiqibdi, lekin yaqinga qilganlar buni. 81385 km yurgan. Oldin ochdik. Xo'p. Hammasi ishlayapti. Oldin orqa ishlayapti hammasi. Xo'p, ikkinchi pozitsiyaga ko'rganlaringizda sidenisini regrovka qilsak bo'ladi, lekin pamet sidenisi yo'q ekan. 3-chi pozitsiyaga e'tibor bergan bo'lsalaringiz, ikki xo'p, situatsiyadagi pamet sidenisi bo'ladi do'stlar. Lyuk. Oldin nochdik. Qaching, qaching. Ko'rib turganlaringizda do'stlar, birinchi ko'zimizga tashlayotgan metan, 4-chi pokoleniya, har bitta injektor gazdinli gaz ketadigandan bo'lchalari bu zavodskoy qo'lda turibdi. Faralari ham. Farachasining o'ziga germetikasi bor ekan, uni shassini almashtirganmi, boshqa narsami? Bamperi kraska bo'libdi lekin. Bamperi kraska bo'lgan. Radiator, ha, toshcha uchadi. Radiatorlari, taglari hammasi joyiga. Hammasi joyiga do'stlar. Bu tomonlari ham, bo'ltlari, chashkachalari hamma yog'i o'zini unisiga, o'zini joyiga turibdi. Ana bu bo'lt ham joyiga, samiglarni, televizorniki. Xo'p, oldini chotki 204 metan bor. Har bitta injektorga ham mayli, yopilmasa ham. Old oynalari ham siz zakona. Pitno rextopka kraskasi bormi? Polni radnoy. Bamperi. Bamperida sep bo'lgan to'schi. A endi bamper u plastmas xasta bo'ladi, u bo'ladi, bu bo'ladi shuda. Xo'p, sami glavni, ha, detallari hammasi toza. İçiga, ichiga 3-chi pozitsiyani monitor qo'yilgan ekan. Diskani voymasidan deydimi? Xo'p. 1000 dollarlik diskalar qo'yilgan. Moshuncha zo'r. Qancha deyamiz aka? 15 000 so'raymiz. 15 000 so'raymiz. Bularni aka, endi qarangda, 15 000 aytilyapti. Mashina ham endi mali bu. Qanchalarni atrofiga tushishi mumkin? 14400 bo'lsa beramiz. 14400 lagacha shu atrofga tushsa bo'ladi. Xo'p. Telefon nomeringiz aka? 99lik. 799lik? 733. 733. 99 90. 99 90.
Dostlar, keyingi mashinamizga ikkinchi pozitsiya. İkinci pozisyon 2014 yıl maşına mekanik karavkada, lakin polni vnishniy vidini, tashqaridagi ko'rinishini üçüncü pozisyon qilganlar. Arka stoplar ham açkidan qo'yilgan, o'zlaringiz bilsangiz kerak. Manliboyga qiziqayotgan odamlar ko'pisi uje tushunadi açki nimaligini, açki fara, orqa faradagi nimaligini tushunadi uje. Balonlari normal, yomon emas. Anchagina xizmat qilib beradi. Üçüncü pozisyon diskalar qo'yilgan. Gördünüzler. Maşinanın özü ikinci pozisyonu böyle şeye karamasından lüklere salon kısmını köstetişe hareket kılıp etmemiz. Monitoru yok ki yok iken. Birinci pozisyonu özünü ştatını, magnetofonu. Ştatını, magnetofonu. Bu ne? Rulunu. İki koca akıgan ekenler, lakin zor bölüktü, zor çıkıttı. Kilometrini, kilometrini görmeye kaldık. Kilometre 108.029 kilometre. 108.029 kilometre. Haydi. Dostlar, şuna yakılıp aytsak sizlarga gaz ko'rinmayapti. Mashina benzinga. Xo'sh, desalaringiz, chashkalari hamma yog'i joyida. Bo'lchasi bir marta ochilgan, almashtirgan, almashtirganlar endi 2014-yil mashina, konechno almashadi. Xo'p, oldin qismlari ko'rib turganlaringizdek hamma yog'i o'zini zakravkalarida, ranjironlari ham joyida. Motor top-toza, korobka ham bunaqunda ham, motorni o'zida ham moy ko'rinmayapti. Televizorni bo'ltlari hammasi joyiga. Hamma yo'q radnoy. Hop. Ekotech 2.4 o'zini Malibu'ni motorida. Orqasini ko'rsatadigan bo'lsak, orqasiga boya aytganimizdek gaz yo'q. Gaz bo'lgan ekan, ana ko'rib turibsizlar. Olib tashlangan ekan. Metani bo'lgan ekanmi nima? Meningcha. Xo'p. Aka mashinamiz 2014-yil. 108.000 km yuradi. Ha. Pitno rektovka kraskasi. Pitnosi bor aka. Pitnosi qaysi tomonida? Mana shu. Mana shuna pitnosi. Ha, bu eşigimizni mana shuna pitnosi bor. Ha, o'zga mana shuna qirilgan. Mana shuna qirilgan. Yuzidan. Mhm. Xo'sh. Boshqa detallargacha? Hamma yuzi. Boshqa hamma yo'g'i detallari zakona. Xo'p, yili 14, 108.000 km, pitnochasi bor ozgina, metan yo'q, gaz yo'q, balonlari normal. Xo'sh, narxni ham 14.000 aka so'rayapmiz, ana kelishtirib beramiz. 14.000 dollar yana kelishtiriladi. Kami bor. Telefon nomer 99 lik 730 20 30 20. Ha dostlar, 799 lik 774 30 20 nomer ekan. Nomerni ham yaqinga olganlarmi nima? Xo'p. Aka savdolaringizni bersin akajon. Mayli aka. Keyingi mashinamiz 2015-yil. 2015-yil. Ikkinchi pozitsiya. Mashinamiz. Nima deydi? Obunachilarimiz aytadiganlar dehqonlardan, egalaridan. Ana ko'rib turganlaringizdek bu xamilyon svet deyiladi. Tonirovkasi ham bor ekan ana ko'rib turibsizlar. Xamilyon svet deyiladi. 2015-yil chiqqan mashina ekan. Motorini ko'rsatamiz do'stlar. Old oynasiga shu yerda aytib o'tish kerak. Old oynasida hech qanaqa kamchiliklari yo'q ekan. Zavodskoy turibdi, ko'rib turibsizlarmi? Zavodskoy turibdi. Bu bo'ltlari ham hamma yo'g'ri zavodskoy ekan. Faraniki ham chotki joyiga, faraga tegilmagan. Ichkari tomonlari hamma yo'g'ri adna ekan. Televizorni bo'ldi.
bu tamamı. Zavatskoy. Oldan kısımları. Pol ne özünü zaklaf kılardı. Turuptu. Hemme yolu. Hoş. Metan gaz koyulgan. Metan gaz koyulgan. Her bitti injektör gazelini gaz ketedigen. Motoru. Motoru körüp durgan arızı. Karupkası. Top toza. Moşun lekin. Hoş. Anca sivijeyken. Moşuna. Anca sivijeyken. Bilmadım ne moşun lekin. Ana beri süngen. 60.800 kilometre yürüdü diye yaptı şimdi. Hop, kovrik kılıngan çıxol özünki öründüklerine regrafkası bor. Aka mavi kaçan sindirdi zaten? Nima şimdi böyle? Ana bunu. Yo, özün nima çüsün ayken bu? Köpüşün ay mı? Kasalı şuna kan mali bunu? Hop. Hop, yaxşı. Arkasını göstermiz dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kana. Yüstelik balon bor. Zapaskası. Orkaları. Körpürüp sözlerdi dostlar. Ona konusu. Özünü zavatsız koyu şoförlerde turuptu. Balonları. Balonlarını pratiktir yan yakşı. O zaman oldan kısmını köstemiz. Oldan kısmını yan. Onası yakşı. Pratiktirler yakşı. Hop. Aka. Moşinani 2015 yıl dediniz. Probeg olmuştu eken. Olmuş bir de böyle oldu. Metan gazı stanovka kılıngan. Ne çıkıyorsun? Propan, boşkan ise. Sağ olun. Akacan 2015 yıl 13 milyon yürüyen. Pitno rektofkası var mı? Yok. Pitno rektofkası yok? Yok. Orada mı? Moşun toza, moşun egelerden. Direkçiliğimiz. Narfını kança diyemiz? 15. Böyle degeni? Endi prosta odamlar shunga qarab bezovta qilmasin deyapman-da shu. Bu sizni o'ylab aytilyapti. Endi 15 ta, ya'ni 15 tadan kammi bor? Yoki oxiri 15 mi? Yo'q, kammi. 15 dan kammi bor? Variant qilsangiz bo'ladimi? Bir 10 tasini qo'yib ustidan tepasini 4.5 mi, 5 mi? Xo'p, bartergacha Daiwa, Gentra, Cobalt. Parkka bir. Sparkka. Barter bor ekan do'stlar, Sparkni mali o'qimoqchi bo'lsangiz, ana aka tepasini gaplashib olsalaringiz bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting aka. 91. 91lik. 243. 274. 74. Ismingiz? Farruh. Farruh. Farruh madaniyatdan Buxoro tumaniga kiradimi u? Buxoro tumani madaniyatdan o'zlar bilsalaringiz kerak, Buxorolar ko'pisi biladi. Mashina egalaridan, ya'ni o'zlaringiz ko'rib tekshirib olaverasizlar do'stlar. Captiva 4. 2007 yıl Captiva 4. 2007 yıl dostlar bu Captiva 1'ni Captiva 4 qilgan ekanda. Captiva 1'ni Captiva 4 qilgan ekanda. Xo'sh. Metan qo'yilgan, 2.4 motor. Metan qo'yilgan, ha? Metan nechtalik qo'yilgan? Maydachadan qo'yilgan ekanda. 3 ta. Berga qo'yim? Ha, berga qo'yilmagan. Xo'p. 3 ta 30 talik, 90 ta bo'ladi-da jami. 90 ta bilan qancha yuryapti endi? 220 km. 220 km 90 ta bilan nech so'mga zapravka bo'ladi? 35 ming. 35 ming ya. Yaxshi. 35 mingga 200 km yuryapti. 2.4 motor. 2.4 motor, ha? Ozgina mana berlarni shpaklovkalar chiqib qoldi. Uni o'qisangiz bo'ladi, taxlasa bo'ladi. Salon kısmını görsek dostlar çıxonla kılıngan ekan aquaprint kılıngan ekan motor xonasını açsak motor açıldı mı? Motor xonası açıldı mı? Kapot açıldı mı? Linonum yok ekan kovrik taşalgan ekan. Balonlarını protektörleri körüp türsüler dostlar. Hoş. Ha, maşının özü ok bögendi mi? Ha, ok bögen eken kora kılıp sizler. Hoş. İyi bro oldu. Donsku bu... 2-4 matur. 2-4 almıştırılgan da bu. Özünüz radnoyu bu. Ha. Muna ha maşın öyle kim?
Xo'p. Mayli, ostagini yop qo'yaveramiz. Probegi qancha bo'ldi buni? Qancha? 260 000 bo'ldi, ha? 2 kroga 60 km. 60 000 km. Narxni qancha deyapmiz? 13 deyapmiz, kami bor. 13 000 kami bor. Xo'p. Bo'lmasa agar mashinaning o'zida udari yo'qmi aka? Просто ZAGS-ga chiqish uchun qop qora bo'ladi. Ha, ZAGS-ga chiqish uchun ishlash uchun qilingan. Xo'p, mayli. Narxini qancha qilib beramiz? 13 deyamiz. Oxiri qanchalarga bir? 12 desa beraman. 12 11.5 lagach. 11.5 gaplashsa bo'ladi. Xo'p, akajon telefon nomerini ayting. 94lik. 544. 54 51 11. Qaysi tumanning mashinasi? Qarako'l tumanini mashinasi. Gap aka. 2013-yil Malibu bir do'stlar, 2-chi pozitsiyasidan ekan. Xo'p. Bu baqlajon deyiladimi? Baqlajon svetda do'stlarim. Baqlajon rangda. Xo'p. Kuzovida hech qanaqa qirilgan, shirilgan boshqa narsalar yo'q ekan. Mana bu yerga sarapina ko'rinyapti, lekin anaqani kuzovni shakliga o'qimagan, ta'sir qilmagan. Ta'sir qilmagan. Xo'p. Salon qismi. Oldini ochaveramiz. Salonlari. Chiroyli holatda ekan. Ajda. Ajda. Oldin qismlari. Polni bo'ltlari, oldinlari. Hamma yog'i. Ichkari tomonlar ham polni o'zini zaklevkalarida. Televizorni bo'lti. Radno xonada. Oldin chashkalari. Xo'p. Motor, korobka, hamma yog'i top-toza. Radiatorlar, pastki qismlari hamma yog'i joyida. Lekin mashinamizda gaz ko'rinmayapti. Gaz yo'q-da aka. Gaz yo'q, benzinda. Benzinda yurgan, ha? Probeg 66 000 ta bo'ldi dedingizmi? Xo'p. 66 000 ta bo'libdi do'stlarim. Hammasi benzinda. Orqa qismini ko'rsatadigan bo'lsak, orqalarini ko'rib turganlaringizdek gaz ustanovka qilib yechib tashlanmagan. Zapaskalari, zapaskasi tushmagan ham ekan. Tushmagan ham ekan. Yomon emas. Mashin akajon. Xo'p. 2013-yil dediz, 66 000 km yurgan, kuzovida pitno rextovka kraskasi bormi? Hamma joyi radnoy. Pitnosi ham yo'q dash. Xo'p, yaxshi. Xo'p, nimani so'raydigan bo'lsak, 4 ta baloni yangi, benzinda mashin, hamma yo'qi yaxshi. Endi narx qolla aka, narx qancha? 14 000 bo'lsa beramiz. 14 000 bo'lsa beriladi. Yana kami bor? Yoki 14 000 naqdga bo'lsa kelishamiz yana. Naqdga bo'lsa kelishasiz. Lekin anaqonni nima deydi, bir 10 000 bor tepasini bir 2-3 oyga taxlab beraman desa, uni ham kelishsa iltimosi bor. Gap yo'q. Telefon nomer 91lik. 91lik 410-99-11. 410-99-11. Xo'p aka. 12-yil Captiva'miz. Ko'rib turganlaringizdek izlari zo'r ekan. Muzikani pasaytiring akajon. Spam tushmasin aka, shu muzikani o'noq qilib qo'ying aka, iltimos. Orqasi diod va faralar qo'yilgan ekan, ko'rib turganlaringizdek, chiroyli qilib. Nexon pakrishkalar, lekin pakrishkalari zo'r ekan haqiqatan. Pakrishkalari zo'r ekan, mashinchani ko'rib turganlaringizda, mashina yomon emas, top-toza. Akkurat mashina ekan. Xo'p. Motor xonasi. Motor xonasi. Bo'rtlari hammasi do'stlar zavodskoy holatda ekan.
İçkari tamonları, zaklevkaları. Zaklevka deyimiz ana bu neyse dostlar. Körebsizler mi? Ana iki de zaklevka. Anlaşı neyse zaklevka deyiler dostlar. Kamdan kam ustala zaklevkanı yokşatıp, bile de radnoyu yokşatıp. Hogan hamma ustalarının işi, köpçülüğünün işi bilinadı. Hamma ustala deyiş notu yoruyor, köpçülüğünün işi bilinadı. Hop, 3 litre adashmasam agar 3 litre motoru yana egalardan so'rab ko'ramiz. Televizorlari oldin nima deydi? Suyagi deydimi, oldin mordasi deydimi, kim qanday aytsa do'stlarim, endi o'zlaringizning ixtiyorlaringizga. Endi men tushunganim bo'yicha aytaman do'stlarim. Xo'p, kamchiligi bo'lsa yana yozib qo'yinglar. Oldin mordasiga, ana oldin qismiga hech qanaqa kamchiliklari yo'q ekan mashinani. Ana polni bu tomondan ko'rdik, ana bu noqlari, detallari, chashkalari, noqlari hamma yog'i joyiga. Zavodskoy. 4 ta baloni yangi ekan. Orqa qismini ko'rsatsak. Bismillahirrohmanirrohim. Oldi, orqasi 3-chi qatori ham bor. Shuni ko'tarib qo'ysalar zagar, 3-chi qatori ham hammasi kak polojna joyida. Propan berib turibsizlar, tabletka. Xo'p. Salon qismini ko'rsatadigan bo'lsak do'stlarim, o'tiravering, o'tiravering aka. Qanday qilib olsak agar ana polni salonni tushyapti do'stlar, ko'rib turibsizlar, luk hamma narsa bor. Sidinalarni ko'rib turibsizlar do'stlarim, kojalari ushatchini bo'lib ketmagan ana. Ezilib ketmagan. Hamma yog'i normal. Ana paroglari ham ko'p yurgan mashinalarni parogi ezilib ketadi. Mana shofer tomonidagi paroglari chatki. Xo'p, do'stlar, aytadigan bo'lsak, kovrik bor, lilonim qilinmagan, chixol o'zini kojasi. Kilometrini ko'rsatamizmi aka? Kilometri 107841 kilometr yurgan ekan. Captiva 2 bu. Bir qo'l mashina, bir qo'l mashina. Aka, pitno, rixtovka, kraska, bronjoyga bormi? Top toza. Propan ustanovka bo'lgan. Propan qancha yildi aka? 20 ta propan bilan 170 ta yuradi. 20 ta bilan 170 ta. Ha, normal. Gdeta gdeta 12 ta, 13 ta ekanda, shu yerdagi ekanda. Xo'p, qancha deyamiz aka mashinani? 14 so'raymiz, savdosi bor. 14 so'raymiz, savdosi bor. Yana kami bor. Telefon nomeri 91lik. 403 0408. Gap yo aka, savdolaringizni bersin. Do'stlar, oxirgi xo'p, abzorini oladigan bo'lsak. Ko'rib turganlaringizday, xo'p, Deo Captiva. Captiva ni O'zbekistonda, xo'p, eslaringizga bo'lsa agar, birinchi chiqishni boshlagan vaqtlari chiqqan Deo Captivalar bo'ldi. Daivo deydimi, Deo deydimi? Endi xo'p, variant yo'q bu. Orqasini ochsak, metan qo'yilgan ekan, ha aka. Qanday ochiladi? Ha, bunaqasiga yonboshiga ochilar ekanda. Xo'p, 265 talik. Ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi? 2ta 65 talik. 2ta 65 talik bilan qancha yurar ekan aka? 200 km yurdi, 70 000. Yana ustiga narsa ham qo'ysa bo'ladi. 70 000 bilan 200 km. Motori do'stlar 3-2 motor ekan. Buni ham hisobga olamiz. 70 000 bilan 200 km. Balonlarni protektorlari zakon ekan. Motor xonasini bir ochib yoramizmi aka? Pult o'rnatilgan ekan. Pult o'rnatilgan ekan. Xo'sh, mejigar pultlar. Oldiniga aka, mana bulari hamma yo'g'radi noyim bular. Kraskasi bormi biron joyiga aka? Polmoshi 100% yo'q, garantiya. Radnoy aka, polmoshi. 2008 dedingizmi yilini? 2008dan beri polni radnoy. Qo'yil 2008-yil polni radnoy deyaptilar. Yopilish, lekin zer ekan. Zer yopilay ekan.
Dostlar, linonum qilingan chixol, kovrak, hamma yog'i bor ekan do'stlarim. Balonlarni protektor ham yomon emas. Aka, kelingchi. 2008-yil mashina, probegi qancha bo'ldi? 140 ta yuradi. 140 ta yuradi, o'ziniki, tekshirib olaveradi. Aka, sizlar nechinchi? Endi nima deydi? Vladels deydimi, nechinchi qo'l deydimi, nechinchi shofur deysiz? Ikkinchi qo'l salondan chiqqan bittasi olgan, 2 yil oldin sotib oldikda bizami? Xo'p, 2 yil oldin olingan mashina. Xadoy motor qanday? Xo'p, aka, hammasini egasi almashtirgan, 2 yildan beri men tegmayapman. Men Camry'ning 5000 km'ini 800-900 ga yubordim. 5000 km. Narxni qancha deyapmiz? 1400 deyapmiz, narxni 11000 ga beramiz. 11000. 10.5 lakka gaplashsa qanday? 11 oxiri bo'lishi. Telefon nomeri aka? 93 bilan. 93 bilan. 470. 470. 2 ta 43. 43. Mayli aka, ishlagan.